qadrli yurtdoshlar va studiyamizga tashrif buyurgan jonli ijro muxlislari. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, efirda yana yangi ovoz teleshousi. Ha, yangi ovozning navbatdagi soni yana bir bor xonadoningiz mehmoni va bu gal ham biz sizga jonli ijrodagi eng go'zal va yoqimli haroratni taqdim etish istagidamiz. Albatta o'ylaymizki, bugungi shoumiz ham sizni befarq qoldirmaydi. Bugungi shoumizda ham bir nechta yangi ovoz sohiblarini kashf etishga harakat qilamiz. Ularni kashf etishga harakat qilamiz va bizning harakatlarimizga munosib baho berish va albatta mana shu jonli ijrolarni baholab borish uchun esa har doimgidek hakam taklif etgan. Bugungi hakamimizni kutib oling. To'g'rirog'i hurmatli mehmonimiz va hakamimiz desak to'g'ri bo'ladi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, elimiz ardoqli san'atkori Ravshan Komilov. Ravshan aka, assalomu alaykum. Studiyamizga xush keldik avvalambor. Yangi ovozda ular yangi mehmon. Albatta, yangi ovozda ilk marotaba yaxshi keldingizmi? Rahmat. Endi Ravshan akaning kayfiyatlarini ko'rib o'ylayapman, bugungi shoumiz juda ham yaxshi kayfiyatda bo'ladi. O'zi aslida Ravshan Komilov yaxshi kayfiyatda yuradi. Aksariyat hollarda yaxshi kayfiyatda yuradigan inson. Sizlarga ham albatta. Albatta. Ravshan aka, o'ylaymizki, bugungi o'sha hakamlik mas'uliyati sizga hech ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Chunki men o'zim ham ko'p bora o'sha Telegramda ko'p o'sha shoularda, ko'rsatuvlarda hakamlik qilganlarni ko'rganman. Bugun ham o'shalardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Endi Ravshan aka, bugun siz kimni baholaysiz? 3ta ishtirokchimiz baholashingiz kerak bo'ladi. Bu ishtirokchilarimiz, ijrochilarimiz saralashdan o'tgan. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, Telegramda, ya'ni ijtimoiy tarmoqlar Telegramdagi yangi ovoz manzilida ko'plab yoshlarimiz hozirgi paytda o'zlarini qoyilmaqom mahoratga to'la ijrolarini, 1 daqiqalik video ijrolarini yuborishyapti. Biz ulardan 3ta haqiqiy ma'noda iqtidorli deb bilgan yoshlarimizni studiyamizga taklif etganmiz. Bu jarayonga menimcha tomoshabinlarimiz ham qiziqishyapti. Demak, ishtirokchilarimizni taklif etsak bo'ladi. Biz o'tgan galgi ko'rsatuvlarimizda aytganmiz, 18, 19, 20 yoshlik ishtirokchilarimiz yosh deb, bu gal rekordimiz yarada yangilanish arafasida 17 yoshlik ishtirokchimiz Samarqand viloyatidan tashrif buyurgan Otabek Abdullayev. Otabek, xush ko'rdik. Va ikkinchi ishtirokchimiz, endi bu ishtirokchimizdan 2 yoshga katta, Farg'ona viloyatidan Jasurbek Ismoilov. Qarsagiylar bilan. Bemalol. Jasurning kayfiyati zo'r ko'rinib turibdi. Ishonch bor eng asosiysi. Ishonch bor. Uchinchi ishtirokchimiz ham vodiydan o'sha dovon oshib tashrif buyurgan ishtirokchilarimizdan biri Andijondan, ular albatta Muhriddin Xolmirzayev. E'tibor bergan bo'lsangiz, uchala ishtirokchining ham ko'zlari yonib turibdi. Endi g'oliblikka bo'lgan shijoat bor. Albatta, g'oliblikni ko'rsatuvimiz so'ngida aniqlab olishga harakat qilamiz. Hozircha barchaga omad tilab qolamiz. Albatta. Endi Ravshan akamizga murojaat etishdan avval keling, shartlarimiz haqida batafsil. Albatta. Endi Ravshan aka, balki o'sha Navo telekanali orqali bu ko'rsatuvimizni oldingi sonlarini ko'rgandirsiz. Shu o'rinda yana bir bora sizga, qolaversa tomoshabinlarga eslatma tarzida aytib o'tamiz. Ko'rsatuvimiz bor yo'g'i 3ta bosqichdan iborat, ya'ni 3ta shartdan iborat. Birinchi shart shundan iboratki, ishtirokchilar o'zlarini qanday qo'shiq aytishga qodir deb bilishsa, aynan mana shu ixtiyoriy qo'shiqni kuylab berishadi va siz ularni munosib tarzda baholab berasiz degan umiddamiz. Qolgan shartlarni keyin batafsil aytib o'taman. Albatta. Keling, 100 marta eshitgandan ko'ra 1 marta guvoh bo'lgan afzal deyishadi. Biz ham guvoh bo'lamiz. Bugun haqiqiy ma'noda jonli ijro, mana shu sahnada jonli bellashuvga shohid bo'lishingiz mumkin. Hakamimizning yonlariga, Ravshan akamizni yonlaridagi stolga sizni taklif etamiz. Men u yerda qo'shimcha ma'lumot berib turamanda, yana ishtirokchilar haqida to'liqroq ma'lumot berib turishga harakat qilaman. Demak, Ravshan aka, sizga ham omad tilaymiz. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, birinchi shartimiz boshlandi va biz birinchi ishtirokchimiz Otabek Abdullayevni taklif etamiz. Otabek, doim biz ko'p bor takrorlaymiz, ya'ni birinchi sahnaga chiqish juda ham qiyin va mas'uliyatni talab etadi. Hayajon yo'qmi? Demak, qanday ijro etamiz? Marhum ustozimiz Muhriddin Xoliqovning Yonimda qol ashulasini ijrotib beraman. Yonimda qol, juda ham mashhur qo'shiq. Marhamat.
Yanımda kal, yanımda kal, kalbimde sil gözalım. Yanımda kal, yanımda kal, yalnız süygenim. Yanımda kal, yanımda kal, kalbimde sil gözalım. Salomat bo'ling. Ijro uchun tashakkur deymiz. Qo'shni ishlar ekamiz, o'sha qaysi bir ma'noda Muhriddin akamizning ustozimizni nafaslarini ham sezgandek bo'ldik ularning ijrolarida. Bu sizning omadingiz, bu sizning imkoniyatingizdan kelib chiqib yo'llagan ajoyib ijroingiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ana endi ikkinchi ishtirokchimiz Jasurbekka yuzlanamiz. Jasur, qanday qo'shiq tinglaymiz? Zebun Uso g'azali bilan Hoji Abdulaziz musiqasi Samarqand shohini ijro qilib beramiz.
Zafarbek, keyingi shartlarimizda ham omad tilaymiz. O'zi umuman juda ham qiyin, murakkab taraflama qo'shiq tanlagansiz, lekin bu ijro menimcha barcha insonlarimizga manzur bo'ldi. Xo'p, 3-chi ishtirokchimiz Muhriddindan davom etamiz. Nima eshitamiz? Dildor o'zing ashulasini ijro qilib beramiz. Salomat bo'ling. Katta rahmat. 3-chi ishtirokchimizga Muhriddinga tashakkur deymiz. 1-chi shartimiz o'z yakuniga yetdi. Haqiqatan ham bizga 1-chi shartimiz yaxshi bir ijrolarga boy bo'ldi, bemal ishonch bilan ayta olamiz. Lekin haqiqiy bahona albatta hakamimiz beradilar. Ravshan aka mana bu yerda oldilaridagi qaydnomalarda nimalarnidir qayd qilib bordilar albatta. Bu menimcha ishtirokchilarimiz uchun balki ijobiy, balki salbiy rol o'ynaydi. Ravshan aka, nima deymiz endi birinchi shart natijalari? Endi oldin o'zingga boq, keyin o'zgaga deydi.
o'zim farzandimdan san'atkor, shuning uchun bir xijolatli joylar bor-da. Ishtirokchilarni yaqinlari bor, muxlislari bor. Endi nima deymiz? Kamtarona san'atimizni qadrlab shu hay'at a'zolikka nomzod qilib tavsiya qilgan ekansiz. Endi san'at xalqniki. Albatta. Men o'zimdan kelib chiqib fikrimni aytaman, yigitlar. Otabek Abdullayev 17 yoshda ekansiz. Yoshlariga nisbatan harakat yaxshi. Lekin men o'zim ham ustozlarning qo'shuvlarini ko'p qo'shuvlarini aytganman deydi boshqa ustozlarni. Bitta qo'shuv ijro etish uchun juda yillar davomida 1 yil 2 yillar shu sohib qoronim bor mani qo'shiq yaxshi ko'rgan qo'shig'imni ijro etkim kelardi yoshligimdan deb vaqt o'tib ijro etganman qo'rqib tayyorlanib har misrasiga so'ziga chunki u xalqqa nazariga tushgan ommabop bo'lib ketgan qo'shiqni ijro etgandan keyin ehtiyot bo'lib ijro etish kerak-da men shaxsiy fikrim do'stona fikrim sizlarga yoshlarga nisbatan endi murakkab endi ustozimiz Muhriddin aka Xoliqov bilan birga ijod qilganmiz. Bu qo'shuvlarni xalqimiz yaxshi bilishadi. Otabek yoshingizga nisbatan ijroingiz yaxshi yomon demayman. Men endi hozircha 7 ball qo'ydim endi keyingi qo'shuvlardan yana hisobga olamiz. İkincisi Cesur İsmail Farg'ona, doğru mu? Yani yaxshi. Endi Cesur diapozon ovozingiz yaxshi. Akagin yoshingiz 19 yoshda ekan. Endi o'zi 16 yoshdan shu 20 yoshgacha ovoz o'zgaradi-da. Mutatsiya davri. Ha. Iloyim ixtiyot bo'lib ijro etasizlar, shuning uchun ovoz qaysi bir sinib qolishi mumkin, o'tirib qolishi mumkin-da. Ixtiyot bo'lib ijro etish kerak, ayniqsa avjlarni olganda. Endi Jasurni tanlagan nomeri juda murakkab, katta asar tanlagani uchun asarni o'ziga 7 ball, ijrolariga 1 ball qo'shamiz, 8 ball bo'ladi. Muhriddin Andijondan ekanlar. Yoshlari 23 yoshda ekan. Endi to'g'ri yoshingizga nisbatan nima deydi? Oldingi ishtirokchilarga nisbatan qo'shiqni qolipi ushlash bor. Qolif. Nima deydi? Mana hozir Jasur azgina avjlarga chiqqanda ayrim joylarida tondan chiqib ketdi, to'g'rimi? Yo'nalishdan. Yo'nalishdan sherasdan xarakterdan chiqib ketdi-da. Otabek ham. Endi Muhriddin sizga 8 ball. Endi hurmatli ishtirokchilarimiz, mana birinchi shartning sarhisobini bilib oldik, lekin bu hali hech narsani anglatmaydi. Oldinda yana ikkita shartimiz bor. Kimdir hozirdanoq g'olib yoki kimdir 3-chi o'ringa sazovor degan xulosa chiqarishimizga hali juda ham erta. To'g'rimi, Bekzod? Albatta. Endi shu gapdan kelib chiqadigan bo'lsak, ikkinchi shart va 3-chi shartimiz ko'p narsani hal etadi demoqchisiz. Bu narsani tushundim va ikkinchi shartimizni e'lon qilsak bo'ladi. Ikkinchi shartimiz juda ham o'ziga xos shart. Buni butun respublikamizdagi teletomoshabinlarimiz allaqachon bilishadi bu shart haqida. Endi Ravshan akam bugun yangi ovozda birinchi marotaba, o'shaning uchun Ravshan akamga yuqorida aytib o'tdim, har shart davomida tushuntirib o'taman deb. Ikkinchi shart Ravshan aka siz uchun qiziqarli shart. Shu paytga qadar nazarimizda 100 dan oshiq qo'shiqlaringiz bor, to'g'rimi?
Kop mu? Ondan kop. Bana şu koşuklarınız her biri sizin yüreğinizden uğruna olgen. Bir de koşunu yaratırken mesela 2 ay, 3 ay, belki yıllam geçim okun. Lekin bana şu koşukların aynen ikinci şartımızda sizin repertuarınızda icat, bana şu iştirakçılarımız müracaat kılışadı. Aynen sizin repertuarınızda bar bulgen koşuklar. Siz küylegen koşuklarını icra etip özlerini aldığınızda bir sınavdan ot kazıp koşuşadı. Demek ulanı ham ikinci şart sonunda da 10 balik dizimde bakalım biraz. İştirakçılarımız ise ihtiyatkarlık bilen icra etişedik ümitimiz. Çünkü Ravşan Akamız öz koşuklarını hayırda nima borligini juda yaxshi biladilar. Keling, ularni hayajonga solmaylik, lekin yurakdan ijro etib bersangiz Ravshan akamga yoqadi degan umiddamiz. Albatta, muhimi hayajonni unutamiz va sahnada jonli bellashuvda ajoyib ijrolarni taqdim etishda davom etamiz. Xo'p, ikkinchi shartimizni birinchi ishtirokchimiz boshlab beradilar. Endi Bekzod bitta narsaga aniqlik kiritamiz. Yuqorida birinchi bo'lish, birinchi chiqish sahnaga har doim qiyin ekanligini ta'kidlab o'tdik. Ikkinchi shartda birinchi bu tomondan boshlaylik. Uchinchi ishtirokchimizdan boshlar ekanmiz. Demak, Muhriddin, marhamat. Nima ishlaymiz? Ustozimiz Ravshan Komilov ijro etgan Ozodani sevaman ashulasini ijro qilib beramiz. Yoshligimdan sevaman men Ozodani, suluvlarning sardori Xonzodani. Ozodani sevaman men ozodani. Ko'rganman u ko'rganim ertasidan, yuragim qoq uzilgan o'rtasidan. Har kuni bir o'taman ko'chasidan, ozodani sevaman men ozodani. Har kuni bir o'taman ko'chasidan, ozodani sevaman men ozodani. O'tamanda o'tmasam bo'lmaydi hech, o'tmaydisam ko'ngil qurg'ur to'lmaydi hech. Ko'zim toyib ketaverar bo'lmaydi hech. Ozodani sevaman men ozodani, ko'zim toyib ketaverar bo'lmaydi hech. Ozodani sevaman men ozodani. Yigit qirqda qirchillab barq pishadi, erta indin sochimga oq tushadi. Chin oshiqlar qirq yilda topishadi. Ozodani sevaman men ozodani, chin oshiqlar qirq yilda topishadi. Ozodani sevaman men ozodani. Sevgan edim hamon u suyukli yor, bilagida barmog'imning bir izi bor. Ozodani bir o'g'il bir qizi bor, men baribir sevaman ozodani. Ozodani bir o'g'il bir qizi bor, men baribir sevaman ozodani. Sevaman ozodani, suluvlarning sardori Xonzodani. Yo'latmasman yoniga shabbodani, ozodani sevaman men ozodani. Ozodani sevaman men ozodani, men baribir sevaman ozodani. Yoshligimdan sevaman men ozodani. Muhriddin ko'rdik, mana ozodani sevar ekanlar. Jasurbek kimni sevadilar, hozir ko'ramiz.
Salomat bo'ling. Ijro uchun tashakkur deymiz. Umad Ravshan akamiz hamma qo'shiqlari o'sha yurakka yetib boradigan bir ajoyib qo'shiqlar. Ayniqsa bu Ozoda qo'shig'i uzoq yillar avval ijro etilgan va xalqimiz sevib tinglaydigan qo'shiqlardan biri. Jasurbek taklif qilamiz. Marhamat. Jasurbek, benimcha yaxshi ijro bo'ldi. Keyingi ishtirokchimizga ham omad tilaymiz. Ko'ramiz, Otabek bizga qanday ijroni taqdim etadilar. Nima eshitamiz? Ustozimizni odam bo'lib keldik, odam bo'laylik degan ashulasidan sharaf edi. Odam bo'lib keldim, odam bo'laylik.
bar her uy ham tilla astana soyadagi kuldik itoatdadur odam o'z yurtidan bo'lsa begona odam bo'lib keldik odam bo'laylik elimiz dardiga malham rahmat ijro uchun tashakkur ustozimizdan aynan mana shu qo'shiqlarni bizga yangi ovoz aynan muxlislari va studiyada o'tirgan barcha tomoshabinlarimizga ijro etganingiz uchun tashakkur deymiz katta rahmat keyingi shartlarimizda ham omad tilaymiz va ikkinchi shartimiz azizlar o'z yakuniga yetdi Birinci ajoyib ijrolar bo'ldi bu faqat mening fikrimcha endi haqiqiy bahoni albatta Ravshan Komilovdan eshitamiz. Aynan ularning qo'shiqlari ular kuylagandek ijro etildimi yoki unchalikka bormadimi? Endi nima deysiz Ravshan aka? Chuqur xursinishda bir gap bor. Xijolatdamiz. Masha nima deydi? Insonning dilini olib kim edi? Dilini ortishda emas, Muhriddin, ha? Ozodani sevaman ijrosi. To'g'rimi Muhriddin siz aytdingiz? Muhriddin yaxshi ijro yomon emas. Savol beraman, shunga javob bering. Qo'shiqni shoiri kim? Qo'shiqning so'zi O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf so'zlaridan. Endi Muhriddin, ben 23 yaştasız, yani nisbeten halet kuzattım. Kemçiliği şu hani, telaffuz, karakteri biri var. Uşanım adıydı, derdiniz var, haletini biri var siz. Bitti, kemçilik, şairi taptıyız, üstazımızı kalemine mensup. Talaffuzga ahamiyat berasiz. Sizga 9 ball. Jasur Ismoilov. Tamam men. Jasur, sizga savol bor. Siz sozandalar juda chiroyli sizga chalib berishdi. Mana Jasur go'zal yor, sizga nima deysiz deb shunday olib chiqib berishyapti. Siz qadri yetmayapsiz go'zallik. Endi shaxsiy fikrim qo'shiqchi mana yangi ovoz sozanda ham umuman inson odamzod onda sonda yig'lab turish kerak, ichida g'ubori chiqib ketadi. Sizlar bilasizmi, dard yetishmayapti. Bu yerda
şer okuyende koşunun manasını çakış kini nimet uğrusu da tamamen doğdu. Doğru mu? Sözden kep çıkıp hala doğup çıkardı. Siz hiç yığılaşı bilez mi? Yığılagen mi siz? Sizge soru. Ha? Yüreği var adam, derdi var adam. Onda sonda bir aydan, iki aydan bir özüge tegedigen bir kino görüp bir kitap okutma. Tasırlanıp. Tasırlanıp halatı kiriş gereğidir bilemem değil mi? Misal için yüküm ağır böyle çüşküldüke çüşkaladigen payet. Hatiden şuna bir kino kıdıramen ki şu böyle yengil bulup gubardan çıkıp insan böyle yığılavasa yengil bulur mu? Doğru. O bu oradan çıkardı da. Şimdi sanatkar bize bana yenge ovoz halkı çekir barış için sanatkar hafız adam, sazanda adam insanını oynata alış gerek, oylata alış gerek, yığlata alış gerek. Şimdi sanatkar bol alıydı. Ben şahsi fikrim. Doğru. Sizge kıskası 7 bal koydum. Karakter, sen kemli kem bu geldi inovatik olup. Doğru mu? Sağ olun. Demek Otabek Abdullayev üçüncü iştirakçımız, en yaş iştirakçımız. Otabek Abdullayev Samarkand'dan ekenler. Otabek yaş izgi nisbeten hareket yakışı. Şimdi ben o zaman bir ilk var İcadım mı? Bayı yaptı. Zeynep'den aldım o zinge bak, kim o zinge geldi. Evet. İlk var birinci koşullarım şu mikro akabet doğrusu da. Adamlar, adam buralık. 1993 yılı şu adamlar namlı koşuğum bile. Kamalat Kurek Tanlıvı kalıp bugün ben de. Bu, ne yaş bugün şunda? Onda... Bu yiğitten... 90... Ayol, katlar oldu ama. Şunu nimege etmişimen ki hazır nisbeten mihra akıbet turiste koşular kayıp lirik koşullar götüp gitkenimiz yani zaman talebi değil mi sen? Show business değil mi sen? Evet, show business talebi. Az. Yani bu hakikati içkili zannettim. Otobiyege koşuk, ciddi koşuk talebi yerler için balı kurtarıp veremem. Yaşlar nisbeten programdan yaş koşuklarla geldiler. Mihru akıbet, sevgi muhabbet, vatanı seviş, aileni seviş. Ben bu yigit ki 17 yaşlar yaşta bu genler için 9 bal koydum. Telaffuz. Siz deyen şu sözlerini telaffuz. Hammeyler üçlü iştirakçıda dağına dağına gehberir. Telaffuz cüdeyen sus. Lakin erkek kişiler hali yaş sılayı, bu fazla sılayı yaşlı kızlar mı? Sonuç için sılada çakkan rade, icrası yem, yaplaşı yem, sılayı boşaşı var sılayı. Biliyor musun? Erkeği kanak kıp, oylen gelme sılayı yok mu? Ha? Şu sebep bu sekeri. Oylen seyle benim için talafız yaşı yok getirdi. Lakin konsert bugün taklif etkenimizde itibar verirken bu sefer kuzlar, ayıp etken kuzlar çarakla tuttu. Bugün kandaydır şiddet var dediğinde, ne demek? 9 bal Otabek'e. Şimdi... Şimdi bana... Ben yine kayıtım siz Otabek, Joyce'ye geliştiniz mümkün. Cesur İsmailov, durun siz. Siz sizi yaşlısıyım, yamalısıyım, kuleyi götürürken siz. Çünkü için... Halet kimdir uruşu attı mı, yaşlı yapır attı mı, yaman yapır attı mı? Bu düşünüp mağazın çakış gereği. Sanatkar, sanatkar bize. Halkçı diyoruz. Doğru mu? Ben işte şahsi fikrim, sonuç için hazır. Yine külü götürsünüz, ki en gibi 6 balgen şükür yetişim mümkün. Halat ki karab, atrağı muhtu ki karab, götüreyim. Ben haklardım. Genelçiliği, hafı gerçiliği bulmasın. Bu dostana fikir. Hemen değişliği bu, doğru mu? Doğru. Tabii. Yaşanıca bölgen bakalar için, itiraf için en yavala rahmet.
Endi ikkita shart natijalarni e'lon qiladigan bo'lsak, hozirgi natijalarimizga ko'ra, sarf hisobga ko'ra, oldinda Muhriddin ketyaptilar, ya'ni 17 ballga sazovorsiz. Otabek 16, hozircha Jasurda 15 ball bor, lekin 3-chi shartimiz ham bor. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, 2-chi shart davomida Otabekdan mikrofonni ishlatish bobida birozgina sal xatolik nazarimda, chunki o'sha audioga chiqayotgan paytlar mikrofon juda ham uzoqqa oboriladi. Ovozlar ba'zi joylarda pasayib ketgan holatlar kuzatildi. Keling, 3-chi shartimizda balki mana shu kamchiliklarni tuzatish imkoniyati yaratilishi mumkin. Ya'ni 3-chi shartimiz bu akapella janri. O'zlar ixtiyor etgan qo'shiqni, balki baland pardali, balki chiroyli nolali qo'shiqlarni qisqagina parcha ijro etib berishlari kerak bo'ladi. Ishtirokchilarimizga menimcha tanish bu. Ko'rsatuv avvalida ham ularga aytib o'tganmiz. Va shu jarayonga ular tayyorgarlik ko'rishguncha, ya'ni ovoz imkoniyatlarini yana ham bir baquvvatroq, ovoz imkoniyatlarini yana ham bir balandroq pardaga yetadigan darajada ochib olishlarigacha biz ularga 5 daqiqa vaqt bersak-da, bu vaqtni biz qaysidir ma'noda mazmunli o'tkazishga harakat qilamiz. Ya'ni Ravshan Komilovdan bir ko'rsatuvimizga sovg'a bo'lish kerak endi mehmon bo'lgandan keyin. Marhamat Ravshan aka, eshitamiz. Halohat bo'ling, gul tutay laylidin, ana
dünyada men fakat sizge yar bulay. Melikem de bidar mirzalarin. Dünyada men fakat sizge yar. Yar bulay, yar bulay, vafadar bulay. Siz menge men sizge intizar bulay. Yar bulay, yar bulay, vafadar bulay. Siz menge men sizge intizar bulay. Tomoshabinlar, demak biz 3-chi shartimizni boshlaymiz. Ularga tayyorgarlik uchun berilgan vaqtdan mazmunli foydalandik. Albatta, ustozimizdan ajoyib qo'shiqlar tinglandik. Demak, birinchi ishtirokchimiz Otabek boshlab beradilar. Sof ovozda nima ijro etamiz? Men katta shular javob bermoqchiman. Topmadim hargi surog'im qayda jononim meni topmadim hargi surog'im qayda jononim meni dachsa darmanım minim vay asman devrin buzdi ah avganım minim Uxlamaydır bir kilim Mahtabanım mini Buldular figana minden Çın Çın kadırdanım mini Tabii ki rahmat. Menimcha juda ham harakat qildingiz. Albatta mana shu sof ovoz shartida o'zingizni bor imkoniyatlaringizni taqdim etishga salomat bo'ling. Katta rahmat. Keyingi ishtirokchimiz Jasurbek. Hozir ijro etadigan qo'shig'im Muqimiy g'azali bilan yolg'iz. Ashulasini ijro qilib beramiz. Sof ovozda musiqasiz. Uchradiyat o'ynatib qildim duo yolg'iz. Likabiyana surup kuz kul açıp kıldım dua yalgız dedim kimden Tekellüm
tutuyor şirin ada yalgız. Katta rahmat. Xo'p, 3-chi ishtirokchimiz bizga qani nima ijro etadilar? Muhriddin. Samarqand Buxoro ashula yo'llaridan derlar ashulasini ijro qilib beramiz. Mashrab g'azali bilan, ha? Mashrab g'azali. Eshitamiz. Layli rana dik ajoyib dilrabo dirlar meni majnun shayda kecha kunduz eshiklarda fig'onu nolalar qilsam kecha kunduz eshiklarda fig'onu nolalar qilsam harchand kimin navo qilsam hanuzam binavo derlar harchand kimin navo qilsam hanuzam binavo derlar borib so'rdim tabiblardan borib so'rdim tabiblardan bu dardimga davo bormi tabib aytirki nodon bu dardni bedavo derler tabib ay Türkiye inadan bu dert mi bedava derler. Rahmat, ijro uchun tashakkur deymiz. Uchala ishtirokchilarimiz mana 3-chi shartimizdan o'tib olishdi va ana endi ballar hammasini hal etadi. Albatta, ishtirokchilarimiz mana 1-2 shartda musiqa bilan qo'shib kuylashgandi. Endi tomoshabinlarimizga ham mabodo kimningdir kimgadir muxlislik qilayotgan bo'lsa, mana shu ishtirokchining ovozi musiqada bilinmay ketdi degan e'tiroz bo'lmasligi uchun bu 3-chi shart ularga dastak bo'ladi degan umiddamiz. Demak, 3-chi shart yakunlari Ravshan Komilov nazarlarda. Kimdan boshlaymiz? Otabekdan boshlaymizmi? Mayli, albatta, Otabek. Otabek Abdullayev Samarqand, to'g'rimi? Samarqand viloyatidan. Otabek endi shaxsiy fikrim endi teleekran qarshida muxlislarimiz, xalqimiz nima deydi? Men shaxsiy fikrim aytaman. Agar 20 yosh bo'lganda men 9 ball bergan bo'lardim. 19 yosh bo'lganda. 17 yosh ekan men 1 ball qo'shib 10 ball qilib yubordim. Yoshiga nisbatan ijro etilgan asar dardi, diapazon ovozi, lekin hali juda katta-katta qo'shiqlar, har xil yo'nalishda qo'shiqlar ijro etib xalqning nazariga tushadigan kelajagi bor ukamizga Otabekka ijodiy omad tilaymiz. Faqat bitta iltimos bo'ladi, Otabek hamma ishtirokchilar shu iloji boricha biz san'atkor biz
uyda bo'ladim. Men misol uchun yosh qizlar 15, 10, 15 yoshdan keyin tosh o'ynay ko'p qaraydi, bilasizlar. San'atkor, xonanda, qo'shiqchi qiz bo'ladimi, yigit bo'ladimi? Uydami, o'qish jarayonidami, o'sha mashg'ulot bo'layotganda iloji bo'lsa tosh oynadan foydalanganingiz yaxshi. O'sha qo'shuvni holatini o'zingiz ko'rasiz. Chunki ertaga katta sahnaga chiqishingiz bor. Ertaga syomkaga tushishingiz bor. Ushuni odam pishitib borish kerak o'zini. Men shaxsiy do'stona sizlarga maslahatim, hammalarga tegishli. Qisqasi maqsadga o'tganimizda Otabek Abdullayev yoshlarini 17 yosh bo'lganlar uchun repertuar juda katta qo'shuvni chiroyli ijro etdilar, dardi ham bor. O'zi 9 ball qo'ymoqchi edim, 17 yosh bo'lib shu katta qo'shuvni ijro etib berganlar uchun men 10 ball. Jasur Ismoilov, Farg'ona. Jasurbek, buguncha sizni ko'p tanqid qildim, yaxshi insonsiz. Lekin hozirgi mana 3-chi shart bo'yicha Jasurni menga ijrosi ma'qul bo'ldi. Qaysi ma'noda? Tasavvur qildimki, hozir qayerda? Farg'onadansiz, kollejda o'qiysiz. Musiqa maktabida o'qituvchi bo'lib ishlayman. Juda ham yaxshi. Lekin hozir ijrolari, bilasizmi, men hozir bir muqimiy teatrda o'tirgan deb bo'ldim, muqimiy teatrda. Bir qanaqadir bir asarni ijrosida ko'z oldimga endi muqimiy teatrga borib turamiz oilamiz bilan. Ijrolari xayolimda shu muqimiy teatrda o'tirganda bo'ldim. Aytmoqchimanki, qanaqadir bir kelajakda yaxshi niyat yartim ol. Yaxshi bir musiqa maktabida o'qituvchisiz, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Lekin omad tilayman, men sizga 8 ball qo'ydim hozir. Mani yaxshi yomon gaplarimni to'g'ri qabul qilasiz. Shu baribir shu onda-sonda bir tegadigan bir qo'shiqlarni, kinolarni ko'rib turing. Javob, o turk kinolari emas, Hindiston kinolari ham yig'latardi. Hozir qaysi kinolar yig'latyapti? Ha, yig'latadigan kinolar juda ham ko'p. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Muhriddin Xolmirzayev, to'g'rimi? To'g'ri. Muhriddin Xolmirzayev juda ham yaxshi har tomonlama. Menga ma'qul ijrolari ham, sahnada o'zlarini tutishlari. Lekin yoshingiz 23 yoshda ekan. Qayerda ishlaysiz, o'qiysiz? O'zbekiston Davlat San'at Madaniyat instituti. 3-chi bosqich. Yaxshi, bilinib turibdi. Ustozlarning tarbiyasi, sahna ko'rgan, nisbatan bilinib turibdi. Men sizga ijodiy omad tilayman. 10 ball qo'ydim. Ustozlaringiz. Bu yerda o'zi 9 ball, ustozlarini tarbiyasi bilan 1 ball qo'shildi, 10 ball beryapman. Ustozlarning tarbiyasi bilinib turibdi. Sog' bo'ling, ijodiy omad tilayman. Ishtirokchilarimizga hozir umumiy ballar e'lon qilinishidan avval aytmoqchimanki, Jasur yoki mana boshqa ishtirokchilarimiz ham Otabek, Muhriddin Telegram manzilimizga murojaat etishganda, aziz teletomoshabinlar, ularni albatta saralash bosqichidan o'tib, mana shu ko'rsatuvga taklif etish niyatimiz borligi haqida xabardor etganimizda, ular xursand ekanliklarini yashirishmagandi. Bu sahnaga chiqishni o'zi va mana shu yergacha kelishni o'zi g'oliblik aslida. Bu yerda ballar natijasiga ko'ra kimnidir g'olib, kimnidir mag'lub, kimnidir ijoddan to'xtatish niyatimiz yo'q. Albatta, bu ijoddan to'xtamaslik, qaytanga albatta ijodni yuksak darajalarga erishish bizni asosiy maqsadlarimizdan biri, yangi iste'dodlarni kashf etishdan iborat. To'g'ri, albatta yana bir narsani Bekzod qo'shimcha qilmoqchiman. Ustozlarni pand, nasihati, o'giti har doim sizlarga qo'l keladi degan umiddamiz. Umuman olganda, juda ham ko'plab hozirgi paytda yangi ovozning ijtimoiy tarmoqdagi Telegram manzilida shunaqangi ko'plab ijrolar kelyapti, lekin mana shu ijrochilar orasidan sizning mana shu yerda ishtirok etishingiz ham menimcha katta
rag'bat desek mubolag'a bo'lmaydi. Bu albatta qo'yilgan ballar nisbiy umuman olganda har bir ijro uchun qo'yildi. Bu sizning hayotda umuman olganda imkoniyatingiz pastroq degan albatta, albatta. Natijani bermaydi. Imkoniyatingiz birozgina kamroq ekan degan fikrni bildirmaydi. Xullas kalom juda ham ajoyib bo'lib o'tdi nazarimda. Kimdir qaysi taraflama kuchli demoqchisiz? Albatta. Lekin albatta har birlarning o'ziga xos san'ati bor. Bu yangi ovoz san'at xalqnikida. To'g'ri. Bizning yurtdoshlarimiz, xalqimiz mana hozir tele tarmoq orqali shu ukalarimizni efir orqali mana ko'rishgan. Qolaversa qo'shimcha yana misol uchun fikir bildirishlari mumkin. Endi shu mana shu palonchiga kamroq bal berdingiz Ravshan aka, pulsonchiga ko'p bal berdingiz emas, lekin hammasini o'zini o'rni bor. To'g'ri. Bu yerda shaxsan men fikrimni aytdim. Lekin agar ballari baravar bo'lib qolganda men qanaqadir bir kichkina bir qo'shiq ijro ettirardim. Qo'shimcha shart berardim. Shart berardim qo'shimcha. Lekin uchalariga ham ijodiy omad tilayman. Qolaversa bizdan bizga qo'shilgan holda muxlislarimizga yangi ovoz ishtirokchilariga mana shu yangi ovoz ko'rsatuviga o'z fikr mulohazalarini yozsa, inobatga olinadi. Keyin ko'rsatuvlarda kam ko'z bo'lsa yana to'ldirib borishga harakat qilamiz. Rahmat. Demak, g'olibni e'lon qilamiz Ravshan aka. Endi hozir Ravshan aka har bir bosqichini baholab bordilar. Endi umumiy hisobda sarhisobni bilmaydilar. Yo'q. Kim g'olib bo'ldi deb mendan asta-sekin so'radilar. Men endi natijani e'lon qilishim kerak. Albatta, bugun ko'proq sizning e'tirofingizga sazovor bo'lgan bugungi shoumizning eng yosh ishtirokchisi deb baho e'tirof etilgan Otabek bugun 26, Jasur 23 va bugun ko'rsatuvimiz g'olibi Muhriddin Xolmirzayev 27 balga sazovor bo'ldi. Bitta qarsak bilan. Endi Ravshan aka, ko'rsatuvimiz so'ngida ishtirokchilarimizga ko'rsatuvimizning maxsus sertifikatlari bor. Sizni va ishtirokchilarimizni sahnaga taklif etgan holatda mana shu sertifikatlarni o'z qo'lingiz bilan ularga taqdim etib qo'yasiz. Undan so'ng esa ko'rsatuv haqidagi fikrlar bilan o'rtoqlashasiz degan umiddamiz. Demak, sahnaga marhamat. Qadrli yurtdoshlar, demak ko'rdingiz, guvohi bo'ldingiz. Mana shu barcha ishtirokchilarimiz juda ham chiroyli ijrolarini, jonli ijrolarini bizga taqdim etib, albatta ko'rsatuvimizda Ravshan akamizning nazarlarida yuqori taassurotlarga ega bo'lishdi. Ularni har bitta viloyatdan tashrif buyurgan ishtirokchilarimizga omad va zafarlar tilagan holda, mana shu qo'limda turgan maxsus sertifikatlarimizni aynan Ravshan akamizning qo'llaridan qabul qilib olishlariga umid bildiramiz. Marhamat. Ismoilov Jasur. Jasurbek. Qarsaklar bilan. Otabek. Otabek. Omad. Ve Xolmirzayev Muhriddin. Muhriddin. Endi esa Ravshan akamizning fikrlari, ko'rsatuvimiz haqidagi taassurotlarini birgalikda eshitamiz. Zayniddin, nima deymiz? Bugungi yangi ovoz ishtirokchilariga men ijodiy omad tilayman. Qolaversa bu izlanishlar hali bundan-da kuchliroq bo'lishi kerak. Uchala ishtirokchimiz ham o'ziga yarasha ovozi, yo'nalishiga ega. Bizni yaxshi yomon gaplarimizni to'g'ri qabul qilishadi degan umiddaman. Barcha yangi ovoz ishtirokchilariga shu tele ko'rsatuvga qatnashaman deb harakat qilayotgan yosh yangi ovoz san'at kor singillarimizga, ukalarimizga ijodiy omad tilayman. Shu yurtimizda tinchlik bo'lsin. Har kim o'ylagan murodi maqsadiga yetsin. San'at xalqniki. Shu biz san'atkorlar, yangi ovozlar xalqimiz yaxshi kunlarda xizmatda bo'laylik. Katta rahmat. Azizlar, qarangki yangi ovoz teleshousining navbatdagi soni yakuniga yetib borar ekan. Bugungi ko'rsatuvimizda bir qancha insonlarimizga biz ijodiy jamoamiz nomidan rahmat deb qo'ymoqchimiz. Eng avvalo studiyamizda ishtirokchilarimizni to'g'ridan-to'g'ri qo'llab-quvvatlagan siz aziz teletomoshabinlarimizga va ekran orqali qimmatli vaqtlarini ayamasdan tomosha qilgan teletomoshabinlarimizga alohida rahmat. Alohida tashakkur deymiz. Qolaversa, studiyamizda aynan mana shu ishtirokchilarimizni qo'llab-quvvatlab turgan sozanda yigitlarimizga alohida rahmat va eng katta rahmatimiz vaqtlarini ayamasdan tashrif buyurgan ustozimiz, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ravshan Komilovga tashakkur deymiz.
Yangi ovoz teleshouimizda qatnashish shartlarini yana bir bora ta'kidlab o'tmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlar, ayniqsa Telegramdagi Yangi ovoz manziliga o'zingiz haqingizdagi to'liqroq ma'lumot hamda 1 daqiqalik ijroni, video ijroni yuborsangiz, albatta biz ijodiy jamoamiz tomonidan saralasak, siz aynan mana shu ko'rsatuvda ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rsatuvimiz so'ngida xayrlashar ekamiz, an'anamizga sodiq qolgan holda Yangi ovozning maxsus qo'shig'i bilan siz azizlarni xushnud etish istagidamiz. Keyingi haftada yana Yangi ovoz orqali ko'rishguncha xayr azizlar, salomat bo'ling. Qalbimizda ezgulik, yoqimli navo. Barchasini sizlarga ko'ramiz ravo. Maqsadimiz yagona shu vatan uchun. Yangi ovozlar qani bizga marhabo. Jaranglaydi zo'r sozlar, qish bahor kuz yozlar. Yangi ovozlar jaranglaydi zo'r sozlar, qish bahor kuz yozlar. Biz bilan birga bo'ling. Yangi ovozlar, ovozlar.